Atrofdakilar olamida. Assalomu alaykum. Mening beg'ubor bolajonlarim, shirin toy erkatoylarim. Mana kun aylanib, oqshom cho'kib, dam olish fursati yetgan ayni vaqtda sizlarga ertaklarga limmo-lim sandig'imdan bitta ajoyib ertakni saralab oldim. Ertagimning nomi Chavandoz deb ataladi. Qani, diqqat bilan tinglanglarchi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, qadim o'tgan zamonda o'zining yelkasi yerga tegmaydigan kurashchilari, pahlavon yigitlari yu chavandozlari bilan don taratgan bir qishloq bo'lgan ekan. Bu qishloqda Shodmon ismli bir yigit bo'lib, jahldor ko'rinsa-da, lekin ko'ngli yumshoq, u halolligi va kamtarligi bilan odamlar hurmatini qozongan ekan. Shodmon chavandozning Qorayol nomli oti bo'lib, uni juda yaxshi parvarishlar ekan. Xuddi shu qishloqda zamonali degan chavandoz yigit bo'lib, u Shodmonning butunlay aksi ekan. Zamonali hammadan o'zini ustun qo'yar, agar bellashuvlarda yutqazib qo'ysa, hamma aybni otiga to'nkab, savalab urar ekan. Kunlardan bir kuni yaylovda ko'p odam yig'ilib, bellashuv boshlanibdi. Chavandozlarni dog'da qoldirib, Shodmonning oti birinchi bo'lib marraga yetib kelibdi. Odamlar uni olqishlab, tasannolar aytishibdi. Keyingi navbatda yetib kelgan zamonalining hasaddan ichi yonib, o'zini qo'yarga joy topolmay qolibdi. Odamlarning hay-haylashiga ham parvo qilmay, otini rosa kaltaklabdi. Shunda Shodmon chavandoz, "O'g'ayni, axir bu o'yin-ku. Jonvorda ne gunoh? Qo'y, unga azor berma," degan ekan zamonali, "Ishing bo'lmasin. Yutdingmi, g'alabangning nashidasini suravermaysanmi?" debdi-da, qamchisini zarda bilan sindirib ichida, "Hab, senimi, hali shoshmay turgan," deb g'ijinib qo'yibdi-da, uyiga ketibdi. U tuni bilan uxlay olmay, Shodmondan qanday qilib o'ch olish rejasini o'ylabdi. Ertasi kuni oqshom tushganda, Shodmonning oti turadigan og'ilxonaga borib, otning oxiriga dorlangan yem solibdi-da, hech kimga sezdirmay ko'zdan g'oyib bo'libdi. Erta tongda Shodmon otidan xabar olgani kirsa, doim egasini kishnab kutib oladigan Saman oti ko'zlari so'lg'in, yerda oyog'ini uzatib yotganmish. Yigit otiga rosa qayg'uribdi. Tabiblarga ko'rsatibdi. Umidini so'ndirmasdan uni parvarishlabdi. Shu orada qancha-qancha musobaqalar bo'lib o'tibdi. Shodmon faqat tomoshabin bo'lib o'tiribdi. Keksalar, baxilning bog'i ko'karmas, ko'karsa ham giyoh unmas deganlaridek, baribir zamonaliga omad kulib boqmabdi. U otini o'zgartirishga ahd qilib, shuncha paytdan beri minib yurgan otini rosa kaltaklab, oyoqlarini bog'lab, chuqur jarlikka qashqirlarga yem bo'lgan deb tashlab ketibdi. Bundan xabar topgan Shodmon chavandoz otni uyiga olib kelib, jarohatlarini davolabdi. Kaltak zarbidan bezillab qolgan ot suv ham ichmay, yem ham yemay qo'yibdi. Shodmon qo'shni qishloqdan jonivorlarni yaxshi tushunadigan bir tabibni topib, uyiga olib kelib, ikkala otni ham davolatibdi. Yaxshi parvarish qilib, ularni yana musobaqalarga tayyorlay boshlabdi. Birinchi bor zamonali kechib yuborgan ot bilan o'yinda qatnashib, birinchilikni qo'lga kiritibdi. Buni ko'rib, alamidan chiday olmagan zamonali chavandoz hamma tomoshabinlarga eshittirib, "Xaloyiq, bu mening otim. Shodmon mening otimdan foydalandi. U o'g'ri. Uning g'alabasi halol emas," deb otining ustiga sakrab chiqib olmoqchi bo'lgan ekan, ot oyoqlarini baland ko'tarib, uni ustidan uloqtirib yuboribdi. Odamlar esa Shodmon chavandozni ko'klarga ko'tarib olqishlashibdi. Barchaning oldida sharmanda bo'lgan hasadgo'y zamonali chavandoz boshini egib davradan chiqib ketibdi. Keyinchalik esa musobaqalarda ham ishtirok etolmay, qishloqdan butunlay ko'chib ketibdi.
Shodmon chavandoz esa hamisha musobaqa g'olibligini qo'ldan bermay, ko'pgina shogirdlar yetishtirib, el hurmatiga sazovor bo'lgan ekan. Mana bolajonlarim, anglaganingizdek, jonivor ham yaxshi yoki yomonlikni ajrata olib, zamonalidan ko'rmagan mehrni o'zga odamdan topib, uning mehribonligiga sadoqat bilan javob bergan ekan. Shirin toylarim, endi sizlar bilan xayrlashish fursati ham yetib qolibdi. Tuningiz osilda o'tsin, shirin tushlar ko'ringlar.